Rossiyadan kutilmagan заказ keldi. Random Ten degan studiya o'zini komiksini animatsiyasini qilishni so'radi. Portfolio tashladim, ularga yoqdi. Lekin bir shart bor deyishdi. Ular тестовый vazifa berishdi. Yaxshi tarafi, u pulli ekan, yomon tarafi, janr sal shubhali ko'rindi. Xullas, bu menga berilgan kadr. Bitta oldingi kadrda personaj politsiyadan qochib ketyapti. Shuning uchun kameraga qarab yugurayotgan qilib chizdim. Черновой ni yubordim. Xato. U qochmayapti, u kameraga qarab uryapti deb aytishdi. Bitta oldingi kadrda qochayotgandi-ku. Nega endi uradi? Mayli, talashmadim. Mijoz doim haq. Tez to'g'irlab berdim. Yoqdi, davom etaver deyishdi. Uni tozalab, soya berib, klientga yubordim. Klient yoqdi. Pulini joyida to'lashdi. Keyin ishga olishdi. Aprelda mana ish boshlansa, ular bilan ishlayman.